Shoshilinch tezkor noxush xabar. Assalomu alaykum aziz tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizdan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. Yevropaning yana bir davlatida maymun cho'chagi aniqlandi. Germaniyada maymun cho'chagi bilan kasallanishning birinchi holati tasdiqlandi. Bu haqida Fox Bundever nashriga tayanib RIA Novosti xabar bermoqda. Nashr qaysi hududda va qachon infeksiya holati aniqlangan haqida batafsil ma'lumot keltirmagan. Shuningdek, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti maymun chechagi epidemiyasini muhokama qilish uchun ekspertlarning favqulodda yig'ilishini chaqirmoqda. Eslatib o'tamiz, hozirga AQSh, Buyuk Britaniya, Portugaliya va Ispaniyada maymun chechagi infeksiyasi holatlari aniqlangan. Maymun chechagi haqida nima ma'lum? Maymun chechagining dastlabki belgilariga isitma, bosh og'rig'i va mushak og'rig'i, shishgan limfa tugunlari, tiroq, ozg'inlik kiradi. Kasal bo'lganlarda ko'pincha yuzda boshlanib, keyin tananing boshqa qismlariga, jumladan qo'llar, oyoqlar va jinsiy a'zolarga tarqaladigan toshma paydo bo'lishi mumkin. Maymun chechagi hayvonlarning chaqishi, ifloslanish, buyumlar yoki kasal odam bilan yaqin aloqa qilish orqali yuqishi mumkin. Virusga qarshi dorilar yo'q. Infeksiya yuqtirgan odamlarning aksariyati bir necha hafta ichida tuzalib ketadi. Biroq birinchi marta 1970-yilda kashf etilgan maymun chechagining eng halokatli shtammlari kasal bo'lganlarning 10%ni o'ldirishi mumkin. So'nggi kunlarda AQShda ham maymun chechagi bilan kasallanish holatlari aniqlangan. Shu munosabat bilan AQSh hukumati chechakka qarshi 13 million vaksina sotib olishga buyruq bergan, deyiladi xabarda. Mamba, Kalampurus.